Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Siz bilan psixolog Navfal Turg'unov. Bugun loyihamizda tana tili haqida suhbatlashamiz. Burunni qo'lga tekkizgan shaxs aldaydimi? Keling shu haqida gaplashamiz. Hammamizga tanish bo'lgan tana tili kitob yozuvchisi Alan Pease o'zi nazariyasida yolg'on gapirayotgan shaxs og'zini qo'li bilan yopadi degan to'xtamga kelgan. Biroq hozirda esa ushbu nazariya biroz o'zgartirilib, yolg'on gapirayotgan shaxs og'zini qo'li bilan yopadi deb aytiladi. Biroq bu psixologiyada aslo asosi yo'q va mif, ya'ni afsona hisoblanadi. Aslida esa shaxs yolg'on gapirayotganda emas, aksincha tinchlanish uchun qo'lini burniga olib boradi. Chunki aynan burnimizda juda ko'p nerv retseptorlari mavjud va biz tinchlanishimiz uchun qo'limizni burnimizga tekkizamiz. Agar tana tilini oson o'qimoqchi bo'lsangiz, unutmang. Eng oson usuli bu shaxsni kuzatish. Xayr, salomat bo'ling.